Yurtimizda xalqaro huquqiy hamkorlik borasida xorijiy mamlakatlar bilan tajriba almashib, qator chet el davlatlari adliya organlari bilan kelishuvlarga erishilgan. Xususan, o'tgan 2021-yilda xorijiy davlatlarning adliya organlari va boshqa xalqaro tashkilotlari bilan 9 ta hamkorlik kelishuvlari va dasturlari imzolandi. Singapur Huquq vazirligi, Belarus va Qozog'iston adliya vazirliklari, Turkmaniston adolat vazirligi, Buyuk Britaniya hukumatlar aro hamkorlik xizmati hamda huquqni rivojlantirish xalqaro tashkiloti bilan anglashuv memorandumi imzolanishi ham muhim voqealiklardan biri bo'lib, adliya tarixiga muhrlandi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi va qo'shni respublikalar bilan ham xalqaro hamkorlik keng yo'lga qo'yilishi xalqlarimiz orasidagi huquq-tartibot sohasidagi kelishuv va munosabatlarning yanada rivojlanishiga omil bo'lib xizmat qiladi. Jumladan, 2021-yilda Rossiya, Ozarbayjon hamda Qozog'iston Respublikasi adliya vazirliklari bilan ham bir qator hamkorlik dasturlari imzolangani fikrimiz dalilidir. Bundan tashqari, bir nechta xorijiy davlatlarning adliya organlari va boshqa xalqaro tashkilotlari bilan hamkorlik o'rnatish va rivojlantirishga qaratilgan 9 ta hamkorlik kelishuvlari va dasturlarning loyihalari ishlab chiqilib, xorijiy hamkorlarga yuborildi. Xorijiy va xalqaro tashkilotlar bilan imzolangan kelishuvlar doirasida hamkorlikdagi loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Xususan, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki hamda huquqni rivojlantirish xalqaro tashkiloti bilan O'zbekistonda tijorat mediatsiyasini yo'lga qo'yish qo'shma loyihasi ishlab chiqilib, 2021-yilning 3-dekabr kuni rasman ishga tushirildi. Loyiha doirasida mediatsiya sohasida mavjud huquqiy asoslarni va amaliyotni ko'rib chiqish, ilg'or xalqaro amaliyot asosida rivojlantirish uchun takliflar ishlab chiqish hamda mediatsiyani rivojlantirish bo'yicha uzoq muddatli strategiya, maxsus veb-sayt, shuningdek tijorat mediator trenerlarini tayyorlash uchun o'quv modul kurslarini ishlab chiqish va boshqa tadbirlar rejalashtirilmoqda. Xalqaro huquqiy hamkorlikni kengaytirish va mustahkamlash maqsadida bevosita Adliya vazirligi tomonidan o'tgan 2021-yilning o'zida 110 ta uchrashuv o'tkazildi. Bunday muloqot sirasiga jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Turkiya, Shvetsiya, Misrning O'zbekistondagi elchilari, Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi, Yevropa Ittifoqi hamda UNICEFning O'zbekistondagi vakillari, Rossiya Federatsiyasi va Belarus Respublikasi adliya vazirlari bilan o'tkazilgan uchrashuvlar va boshqalarini kiritish mumkin. O'tgan yil avgust oyida Buyuk Britaniyaning Government Partnership International tashkiloti bilan tuzilgan memorandumga asosan Adliya vazirligi xodimlarining malaka va salohiyatini oshirish maqsadida ko'mak dasturi ishlab chiqildi. Mazkur dastur doirasida xorijiy mutaxassislar ishtirokida sohaning dolzarb mavzulari yuzasidan seminar-treninglar tashkil qilindi. Shuningdek, xalqaro hamkorlik borasida kelgusidagi rejalar ham talaygina. 2022-yil davomida xalqaro hamkorlarimiz bilan huquqiy hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha jadal ishlar davom etmoqda. Shu jumladan Yevropa Kengashi bilan hamkorlik doirasida O'rta Osiyo davlatlari o'rtasida huquq ustuvorligini ta'minlashga qaratilgan bir qancha loyihalar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, Ruminiya, Vengriya davlatlari adliya vazirliklari bilan hamkorlik aloqalari o'rnatilishi hamda sud ekspertiza sohasida Turkiya adliya vazirligi bilan memorandum imzolanishi rejalashtirilmoqda. O'z o'rnida Qozog'iston, Rossiya, Ozarbayjon adliya vazirliklari bilan hamkorlik dasturlari amalga oshirilib kelinmoqda. Xususan, qonunchilikni takomillashtirish, kadrlarni boshqarish, yuristlar malakasini oshirish kabi sohalarda tajriba almashish rejalashtirilgan. Thank you.